Soruyorken savaşları dua kılıyorken peyette kolunu kütarış. Ha? Kütarış. Ondan ki dua yakınlengen peyette yüzüge sürtüş. Şunu dersen bir acıydı kurmadım deyiptiler. Hop. Şeriatın ahkamları bu, bunlar getirmiş değil mi? Hemeniz getirmiş bu günlerse. Biz bir an nesini kurmasak, halk şunu kılıyorken olursa o yok degenimiz. Belki biz kurmadık. Çünkü biz köp nesini bilmeyimiz. Bilmeganligimiz tufayli xalqning ichida shu narsa odatmi? Demek bir narsasi bor. Xalq bekorga qilmaydi. Yaxshilab axtarsangiz, shuni asosi kelib chiqadi. Asosi. Hech bo'lmaganda shariatga xilof bo'lmagan urfdan olingan bo'ladi. A Abu Hanifa rahmatullohi alayh al-urfu nassun deganlar. Urf hujjat bo'ladi. Agar shariatning ahkomiga xilof bo'lmasa, urf hujjat bo'ladi. Birinchi o'rinda hukm oladigan manba Qur'on, hadisi sharif, ijmo, qiyos, ha, to'rttasi ittifoqiy. Barcha mazhab ulamolari shu to'rtta narsa birinchi manbada ittifoq qiladilar. Undan keyin istihson ketadi, maslahatul bursala bo'lishi mumkin, urf bo'lishi mumkin, yoki yana boshqalar bo'lishi mumkin va hokazo. Ular ixtiloflik. Qavli sahobiy bor masalan, amalu ahli Madina bor masalan. Ular ixtiloflik. Ba'zi bir mazhab ulamolari 5-o'rinda masalan sahobiylarning so'zlari turadi desa, Imom Malik rahmatullohi alayh madinalik bo'lganliklari uchun ahli Madinaning so'zlari turadi deganlar. Ahli Madinaning so'zi ustun bo'ladi chunki ular poytaxtda bo'lishgan. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan yillar davomida ta'lim olishgan. Ularning so'zlari ustun turadi deydilar. Başkaları istihsan üstün duradı dediler. Ve hakaza. Urf ham şunların içinde var. Eğer şariyetin asasi menbelerine hılaf kemese, urf itibarına alınır. Hanafi mezhebe de inerse bu nakı halet köp. Şimdi kolunu duaya kütarıştık bir emez. Bir neçe hadis-i şerifte var. Dua kılıyordukken peyde kolunu kütarış bir neçe hadis-i şerifte var. Fakat kayısı derecede kütarış ihtilaflik. İstisqa namazıda, yani yağmur sorab, qahatçilik bolsa, qurğaqçilik bolsa, yağmur sorab dua qilganlarda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam qo'llarini yuqori ko'tarib dua qilganlar, qo'ltiqlarining ostida oqlari ko'rinib turgan. Sahobi ikromlar rivoyat qiladilarki, Rasululloh alayhissalotu vasallam qo'llarini yuqori ko'tarib dua qilganlarida muborak qo'ltiqlarining oqi ko'rinib ketardi, ko'rinib turardi deb rivoyat qilganlar. Bir emas, bir necha hadis sharifda bor. Boshqa hadis shariflarda ham bor. Duanı yelke boyu kolunu kütergende kütarıştık. Koksi boyu kütarıştık bar, kolunu kütarıştık. İhtilaflı halat. Bizler de Hanefi mezhebede kuprak ahli tarikatçilerimizin alışları boyunca duanı kılgende kolunu kütarıştık koksi barabarı da. Turuştaki muteberdim alıngen. Koksi barabarı da. Barmaklarının uçları birbirlerine tegip ya ki tegimezse malaşın birbirlerine doğru bulgen halatta. Ko'ksi barobarda ko'tarib turishlik. Yuqori ko'tarishlikni istisqoga xos deyilgan. Ya'ni qurg'oqchilik, o'ta qahatchilik, o'ta bandani qiynalib qolgan, og'ir ahvolga tushib qolgan, tushib qolgan shunda dod deb yarinib qo'lni yuqoriga ko'tarib duo so'rashlik istisqo namozda bor. Boshqa paytlardachi desa, u istisqoniga o'xshagan emas. Odob bilan qo'lni ko'tarishlikning odobi ko'ksi barobarida ko'tarib, shundoq o'sha kaftiga qarab tursin deyilgan duo qilayotgan paytda. Kaftiga qarab turib duo qilsin, shunga duoning nuri tushadi kaftiga. Duo qilayotgan paytda fayz, nur, baraka paydo bo'ladi duodan. Ha? Ana shu nazar kaftiga tushib tursin deydi. So'ngra uni yuziga surtish yoki surtmaslik to'g'risida yana ixtilof bor. Qo'l ko'tarishlik bir necha hadislarda bo'lganligi tufayli, masalan, bemazhablar ham qo'lni ko'taradi. O'zi odatda bemazhablar biz faqat hadisga amal qilamiz deydi. Agar hadis sharifda qo'lni ko'tarish yo'q bo'lganda bemazhablar umuman qo'l ko'tarmas edi. Ixtilofli bo'lganligi uchun shular qo'l ko'tarishni har xil ko'taradi. Bundoq ko'taradi, bundoq ko'taradiganlari ham bor, bunoqa ko'taradiganlari ham bor. Ular o'zlariga yoqadigan qilib ko'taradi. O'zlariga ma'qul kelsa bo'ldi, qo'l ko'tarishni qaysi holda bo'lsa ko'taraveradi. Ko'proq haligi sal kerilibroq ko'tarishni ular yoqadi. Ularga ma'qul keladi. Kamtarlik bilan, xoksorlik bilan o'zini past olgan holda duo qilishni ular yoqtirmaydi. Aksincha bizda Hanafi mazhabida tariqat yo'lida aynosa
kamtarlik bilan duo qilgan. Duo qilgan paytda manmanlik bilan emas, kerilib duo qilma. O'zingni yig'ishtirib duo qil. Haqsorlik bilan duo qil. Chunki Robbil alaminga ro'para turibsan, yalinib yolvorib duo qil. O'zingni xoru zor olib duo qil. Allohga o'tib muhtoj ekanligingni ko'rinishing, turishingdan ham shunday izhor qilib qo'yib duo qil deyiladi. Ha? Ad-duo mukhul ibada. Yoki mahzul ibada. Duo ibodatning o'zi yoki ibodatning mag'zi degan hadislar bor. Demak, duo ayni ibodat bu. İbadet, ibadetler değil mi? Sarası. Çünkü duanı Allah'a fakat muhtaç bugün bende kıladı. Duanı fakat muhtaç bugün bende kıladı. Muhtaç bugün bende ki dua kımaydı. Dua kımayetkenlerini görseyiz mi bu da? Bir ibadet adamlarını. Onlar özlerini Allah'tan bir hacat hız kılışardı. Bu en katta kibru hava uşa. Çünkü Allah'a, yani sonra dedi ki nesem yok hemen nesem var. Dişinin özü kibru. Kim ne hemen nesası var eken? Ayla men Allohdan hech narsa so'ramayman, hamma narsam bor degan odamni o'zi iymoni yo'q, iymon so'rasin o'ziga. Insofi yo'q, insof so'rasin o'zi. Hidoyatda bas, shuning uchun aytayapti, men hech narsa so'ramayman, hamma narsam bor deyapti. Qayerda hamma narsamiz bor? Na adolatimiz bor, na sadoqatimiz bor, na to'g'ri so'zligimiz bor, g'ibatchimiz, yolg'onchimiz, tarozi urib qolayotgan namozxon qancha? Birovni haqqini inimiz yeb ketayotgan rahbar qancha? Yetimni haqqini yeyotganlar qancha? Namozga chiqmayotganlar qancha? Masjidning qo'shnisi bo'lib turib, masjid umuman chiqmasdan o'lganda janozasi chiqadigan odamlar qancha? So'raydigan narsamiz kammi Allohdan? Tinmasdan so'rasak ham yana biz Allohga muhtojmiz. Tinmasdan duo qilib so'rashimiz kerak aslida. Endi qo'lni surtish to'g'risida, yuzga surtish to'g'risida ixtilof. Shuning uchun ana bemazhablar umuman surtmaydi. Ha desa hadis sharif yo'q deydi. Qo'l ko'tarish bor deydi. Ko'taratda mana duosini qilib turib, nih ketaveradi keyin. Yuziga surtmaydi. Arablarda ham bor. Biz arablarni bemazhab demoqchi emasmiz. Ularning mazhabida shunaqa. Bizda esa arabga taqlid qiladigan bemazhablar shunaqa qilishadi. Xo'p, qo'l surtish qayerdan olingan unda? Yuzga bunday qo'l surtish qayerdan olingan desa, Hazrat Umar radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi. O zoti muborakot aytganlarki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qachon duoga qo'l ko'targanlarni ko'rsam, qo'llarini yuzlariga surtmasdan turib tushurmaganlar deganlar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu. Hazrat Umarning rivoyatlari ishonchli bo'ladimi? Ishonchli bo'ladi. Biz Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni nafaqat Rasulullohni shunaqa qilganlarini ko'rganman deyishlar. Agar Hazrat Umar bor deyu, o'zlari shunaqa qilgan bo'lsalar ham bizga kifoya qiladi. Chunki Hazrat Umar shariatda yo'q narsani qilmaydigan inson bo'lganlar. Shariatda shu narsa bo'lganligi uchun Hazrat Umar qilganlar. Va buni aytganlar ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qachon duoga qo'l ko'tarsalar yuzlariga surtmasdan turib tushurmas edilar deganlar. Imom Tirmiziy rivoyat qilganlar buni. Mana shu narsa bizning Hanafi ulamolarining dalillari shuki, demak, duoga qo'l ko'tarildimi yuzga surtiladi. Xo'p, yuzga surtish yo'q deyotganlar birorta dalil keltirib bersin-chi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duo qildilar, qo'llarini ko'tardilar, yuzlariga surtmadilar yoki surtmanglar deb aytdilar degan rivoyat bormi? Yo'q. Duoga qo'l ko'tardilar degan rivoyat bor. Lekin surtmadilar yoki surtmanglar dedilar degan rivoyat yo'q. Duoga qo'l ko'tardilar. Bo'ldi, tamam, shu bilan tugagan ko'p rivoyatlar. Hazrat Umar bo'lsa aytibdilar, qo'llarini yuzlariga surtmasdan turib tushurmas edilar. Hazrat Umar faqih, mufassir, mujtahid, eng sodiq inson. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan keyin ikkinchi o'rinda turadigan inson Hazrat Abu Bakrdan keyin ikkinchi o'rinda turadilar. Umar al-Adil degan nomni olganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Faruq deb nom qo'yganlar. Agar mendan keyin payg'ambar kelishi kerak bo'lganida Umar payg'ambar bo'lar edi deganlar. Yana nima kerak? Shuncha maqtovlarga, ta'riflarga sazovor bo'lgan Hazrat Umar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tuhmat qilib duo qilsalar, qo'llarini yuzlariga surtmasdan turib tushurmas edilar deyishlari mumkinmi? Mumkin emas. Xo'p, boshqa rivoyat yo'q bu to'g'risida deydilar. Bu Umarning gapi.
Sahih Buxoriyda kelmagan. Boshqa rivoyat yo'q-ku. Xo'p, sen boshqa rivoyat keltirchi, qani surtish mumkin emas degan bitta rivoyat keltirchi. Zaif bo'lsa ham. Yo'q, unaqa rivoyat. Ana uni qarshisiga boshqa rivoyat yo'q bo'lgandan keyin Hazrat Umar radhiyallohu anhu rivoyatlari juda kuchli. Amalga olsa bo'ladi, bemalol.